ustozim Hoshimov Hasanboy domlani 2023 yil DTM testlari asosida tayyorlangan saralangan testlar to'plamini 6 variantini to'liq yechimlarni qilish harakat qilamiz. Sizlar bilan ko'rib chiqamiz. 6 variantni ochamiz. Birinchi savol. Oqova suvlarni tozalashda ishlatiladigan tuzning molekulyar massasini aniqlang. Bu nazariy savol. Birinchi savolimiz, bu moddamiz alyumin sulfat. Nazariy savol bo'lgani uchun shunday yozib qo'yamiz. Molekulyar massasi 342. Ikkinchi savol. Bariy gidroksid ko'paygan 8 suvning ekvivalent molekulyar massasini aniqlang, deyapti. Xo'p, bu savolni ishlash uchun bariy gidroksid ko'paygan 8 suvning ekvivalent massasini so'rayapti. Molekulyar massasini metalni ekvivalent, asosiy ekvivalentini topganda qanday qilib topib ko'ramiz. Kristal gidratlarnikini ham. 171, 140, 4 qo'shamiz va molekulyar massasini OHlar soniga bo'lib qo'yamiz. 315 ga teng deb olamiz. Ha, necha bo'ladi? 157.5 deb olamiz. 3-chi savol. 3-chi savolda aytilyapti, X amiak, kaliy gidroksid va X gram amiak, kaliy gidroksid va kaliy permanganat o'zaro reaksiyasidan kaliy manganat, kaliy nitrat va suv hosil bo'ldi. Kaliy manganat bilan suvning mol farqi 0.4 ga teng bo'lsa, X ni qiymatini toping, deyapti. Demak, 3 ta moddamiz taslashyapti ekan. 1-chi moddamiz amiak, kaliy gidroksid, kaliy permanganat oksidlovchi sifatida ishlatilyapti. Xo'p, bundan nima hosil bo'ladi? Kaliy manganat, masalan, shartida aytilgan plus. Kaliy manganat, kaliy nitrat hosil bo'ldi. Kaliy nitrat hosil bo'ldi va azot ham chiqsa kerak bu yerda. Ya azot nitrat kaliy nitrat bo'lib ketgan. Bo'pti, suv ekan-a. Boshqa mahsulot yo'qmi? Yo'q. Xo'p, reaksiyani tenglashga harakat qilamiz. Marganez plus 7 dan plus 6 ga o'tyapti 1 qadam. Azotimiz minus 3 dan plus 5 ga o'tyapti 8 qadam. Demak 8 almashib tushadi. Bu yerga 8, bu yerga 1 qo'ysak, bu yerga 1 qo'ysak. Xo'p, reaksiyamiz qani bu yerda 8 ta, bu yerda 1 ta. Xo'p, endi nimani tenglashimiz mumkin? Marganezlarni tenglashimiz mumkin ekan. 8 ta marganez borligi uchun bu yerga 8 qo'yamiz. 8 ga 2 16. 16 ga 1 deb qo'ysak 17. 17 dan 8 ayirsak 9. Demak, 9 qo'ysak kaliy gidroksid teng bo'ladi. Endi vodorodlarni tenglaymiz. 3 3 ga 9 12. 12 bo'lsa suv oldiga 6 qo'ysak reaksiyamiz teng bo'ladi. Tengligini kislorodga qarab tekshirib qo'yamiz. 9 da 32, 9 ga 32 41. Xo'p, mana bu 32 bilan mana 32 qisqarib ketdi desak, 3 ga 6 9, mana bu 9 bilan teng bo'lar ekan. Endi aytayapti, manganat bilan suvning mol farqi 0.4 ga teng deyapti. Manganat, kaliy manganat bilan suvning mol farqi 8 ga 6 bo'lsa qancha farq qilyapti? 2 ga farq qilyapti. Bunda X taniqlang. X gram amiak. Amiak degan, a? Demak 17 gram amiak reaksiyaga kirishganda 2 molga farq qilsa, 2 molga farq qilsa bizda 0.4 molga farq qildi deyapti masalan shartida. 0.4 ga farq qilganda qancha gram amiak reaksiyaga kirishgan desak, 3.4 gram, demak amiak reaksiyaga kirish kerak ekan. Tushunarlimi? Keyingi savolga o'tamiz. Propanning yonish reaksiyasida bosim 2 marta oshirilsa, to'g'ri reaksiya tezligi necha marta o'zgaradi, deyapti. Propan C4H10, C3H8. Xo'p, buni yondirish uchun kislorod qo'shamiz. Alkanlarni umumiy yonish formulasini bilsanglar tezroq bo'ladi yoki karbonat angidrid bilan suv chiqara olasizlar. Shunga qarab tenglaymiz. 3 ni ko'paytiramiz 1.5 ga, 4.5, 4.5 ga 1.5 ni qo'shsak 5. Demak, 1 ga 5 nisbatida yonar ekan. To'g'ri reaksiya tezligi necha marta o'zgaradi? Bosim 2 marta tortganda deyapti. Bosimning 2 marta tortishi propanning tezligini 2 marta tortishiga, kislorod tezligini esa 2 ning 5-inchisi 2, 4, 8, 16, 32 marta tortishiga, umumiy reaksiya tezligi esa
64 marta ortishiga olib keladi. Bobur javobga tushargan-a? Aytib ketinglar, yozib ketinglar biroq. 3 ga nima bo'ldi? 3 a. A, 2 ga? 1 ga? 5-chi savolga qaraymiz endi. 5-chi savolda aytilyapti, u sxema berilyapti. Bu sxemani endi ko'rmayaptimi? Yaqinlashtiramiz, olashtiramiz. Ana shu sxemadagi, demak, biz masalani ishlashimiz kerak. O'rtada manganez turibdi, manganez oksidlanyapti. Savolni o'qiylik. Ushbu sxema asosida kerakli sharoitda 100% unum bilan borgan solib tarafda ekan. Ushbu reaksiyalarni amalga oshirish uchun necha mol manganez kerak, deyapti. Xo'p, demak, manganez kislorod ta'sir ettirib 0.1 mol brownit olinyapti ekan. Xo'p, mana manganez kislorod bersak, brownit nima edi? Manganez uchligi. Uchligimidi? Uch oksidi bormi? Manganezda ikkiligi, manganezda to'rtligi, manganezda O3 oy uch oksidi ham bormi? Manganez 3 O4. Shunaymi? Xo'p, demak, mana bu kislorodlarni qarab tursanglar, kislorodga qarab eslab qolish osonroq. Bitta kislorod, ikkita kislorod, uchta kislorod, to'rtta kislorod tartibda yozib olsanglar, manganez 2 oksid, 4 oksid, 3 oksid, qo'sh oksid. Mana bu ikkiligi pirolyuzit deyiladi. 4 oksidi ulmanit deyiladi. 3 oksidi braunit, qo'sh oksidi Gaussmanit deyiladi. Obshiy qilib o'qinglarda PUBG degan so'z chiqadi, hali o'yinda nomi kelib chiqadi. Endi bizda nima chiqdi deyapti? Brownit chiqdi deyapti. Demak, brownit chiqishi uchun manganez 3 oksid chiqish kerak ekan, ha? Manganez 3 oksid. Xo'p, mana buni 2 mol manganezdan 1 mol brownit chiqsa, 0.1 mol brownit chiqishi uchun 0.2 mol demak, manganez ketgan ekan. Birinchi manganezni topib oldik. Pirolyuzit to'rligi. Ya, qoldi. Toza qiling-chi.